Alloh taolo Ahzob surasida Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ayollarini onalarimiz ekanini aytib o'tgan. Savol shuki, biz faqat payg'ambar alayhissalomning ayollarinigina onalarimiz deb gapiramizmi yoki u zotning qizlarini ham Fatima onamiz deb, o'tmishda o'tgan ayollarni Osiyo, Maryam onalarimiz deb gapirishimiz ham joizmi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulullah va ba'd. Ya'ni hukm ularoq Rasulullohni ayollari ona hisobida bo'ladi. Hukm ularoq, chunki Alloh Qur'onda va azvajuhu ummahatuhum degan. Ya'ni Rasulullohni ayollari mu'minlarga ona. Ummul mu'minin deyiladi. Bu nas Qur'on nasi bilan sobit bo'lgan narsa. Ammo Rasulullohni qizlari, masalan Fatima onamiz, Zaynab onamiz, Ummu Gulsum onamiz degani hurmat tarzida aytilayotgan narsa. Hurmat tarzida bizga ona o'rnidagi xuddi masalan ko'chada bir otaxon deb birovga murojaat qilasiz-ku. Bir qari onani ko'rsangiz, onaxon deysiz masalan, onam o'rnidagi kishisiz deganday, Osiyo onamiz, Maryam onamiz degandagi ona degani ham xuddi shu ma'nodagi ona hisobida bo'ladi. Hurmat ma'nosida bo'ladi. Ammo Rasulullohning ayollari aynan o'sha hukmi ona hukmida bo'ladi. Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin Rasulullohni xotinlariga, ayollariga uylanish mumkin emas. Ayollariga uylanish mumkin emas, erga tegish mumkin emas ularni, chunki ona. Ammo qizlari bo'lsa, mana turmushga berdilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Fatima onamizni mana Ali roziyallohu anhuga, Zaynabni, Ummu Kulsumni, Ummu Kulsumni nimaga Abulos ibn Robi'ga, Usmonga bo'lsa Zaynabni Abulos ibn Robi'ga, Ummu Gulsumni nimaga Usmonga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nikohlab berdilar. Bu qizlari demak, o'sha men sahobalarga halol bo'layapti-ku. Biz ona deyishimiz nima uchun hurmat ma'nosida. Va oldingilar ham xuddi shunday hurmat ma'nosida. Maryam onamiz, Hojar onamiz, Sora onamiz deb, Osiyo onamiz deb hurmat ma'nosida aytamiz. Ammo Rasulullohning ayollari bo'lsa aynan Qur'on nassi bilan hukman bizga ona o'rnida bo'ladi. Vallohu a'lam.